Nima gap? Mana bu mushtumzo'r o'qituvchini qayerdan topgansiz? Nega mushtumzo'r? Kim uribdi? O'g'limni, Nabiyev Sardorni qo'liga lineyka bilan uribdi. Voy, o. Yomon bo'pti-yu. O'g'lingizni travmatologiyaga olib borarmiz. Qo'lini tekshirtirarmiz. Yana gangrena bo'lib ketmasin. Asadilla aka. Nimaga urdingiz? Darslarni o'zlashtirolmaganligi uchun. Dadasini 3 marta chaqirtirdim, lekin kelmadi. Mani bekorchi vaqtim bormi sanga? Mana bor ekan u. A, kelibsiz-u. Shoshmang. Siz boshida o'g'lingizni olib kelganingizda nima deganingiz esingizdami? Bola.